Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Turkiyadagi dizayn guruhining ashaddiy muxlislari, hamma-hammalarni 22 dekabr kuni Turkiya Istanbul Taksim'de bo'ladigan dizayn shouga taklif qilamiz. Hurmatli dizayn jamoasining ashaddiy muxlislari, Kinai Production bir kichkina yerda to'yxonada emas, mana shu ajoyib konsertni Grand Perra konsert zalida o'tkazyapti. Tashrif buyuringlar. Yangi hammalarni konsert dasturimizda kutib qolamiz. Albatta, konsert juda ham zo'r o'tadi. Bilet X tank biletni zakaz qilishingiz mumkin. Bo'lmasa mana pastdagi nomerlardan shuna telefon qilasiz. Erkin aka, siz shuna bilet muhayyo. Bo'ldimi? Qiyinchiligi yo'q. Bir marta o'tib ketadi. Xo'rlayvermang, mening ham volim.